Mana aziz tomoshabinlar, biz mana kechasida bo'lsa ham, xudo xolasa, siz azizlarni ko'ringlarda bir olish uchun yo'lga chiqdik. Hozir mana Orol qishlog'iga keldik. Al-Jomi as-Sahih kitobini o'z egalariga topshirmoqchimiz, xudo xolasa. Ketdik. Wa bil islam dinna. Wa bi Muhammadin sallallohu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasul. Assalomu alaykum. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Topkaringlar faqat yaxshi bo'lsin, nasib qilsin. Allohim sen meni hurmat qilishlarni bersan, Allohim senga mingga millionlarni bersin, o'zingni o'ldirib qo'ysin. Xudoyim sizlardan eslamayimni qo'ymas, sizlarga kelinglar, el oldiga dastur ham hozir, bolalarim sizlarga ham ishlarga rivoj etsin. Ko'plar duosini olib, ko'plarga xizmat qilib yuringlar, xudoya. Allohim rozi bo'lsin.